Akalar, ijodimni boshladim. Birinchi reklamam ipoteka kredit markazidan bo'ldi. Bularda 50 milliondan 5 milliardgacha so'mli variantligi bor ekan. Qoldiq summadan 15%, 30 ming dollardan 500 ming dollargacha валютный kreditlari bor ekan. Hozir kirib ma'lumot olib chiqamiz. Shundoq kirasizlar, akalar, hop. Bu yerda oylik to'lovlar turgan ekan, ular bilan tanishtirib chiqamiz. 50 millionga 1 million 526 mingdan, 100 millionga 3 million 53 ming, 150 millionga 4 million 580 ming, 200 millionga 6 million 100, 250 millionga 7 million 633 ming, 300 millionga 9 million 160 ming. Bu so'mlik variantimiz, qoldiq summa 15% dan ekan. Bu yoqda валютный kredit 30 ming dollar olsa 579 dan, 40 mingga 772, 50 mingga 965, 60 mingga 1158, 70 mingga 1351, 80 mingga 1544, 90 mingga 1237, 100 mingga 1930 dollardan chiqadi. Xo'p, akalar, bemalol kelib ofisimizga ma'lumot olib ketsanglar bo'ladi. Garov evaziga turar joy, noturar joy qo'ysanglar bo'ladi. Akalar, bu yerdan kirib kelaverish Oqtepa круг bo'ladi. Nurafshondan shundan o'ngga qayrilib Sohil ko'chasiga tushasizlar. Sohil ko'chasiga tushsanglar, shundan o'ng tarafda ipoteka kredit markazi chiqadi. Bemalol kelib ma'lumot olsanglar bo'ladi.